Psoriaz, vitiligo, ekzema va boshqa teri kasalliklari bo'lgan bemorlar Radeski Skin klinikasiga fototerapiya muolajasini qabul qilish uchun kelishadi. Siz fototerapiya muolajasini olishingiz kerak, lekin sizda vaqt va masofa bilan bog'liq muammo bor. Klinikamiz esa bu muammoni yechimini topdi. Endilikda siz bu muolajani o'z uyingizda olishingiz mumkin. One Series va Dermopal apparati bizning klinikamizdagi Davling kompaniyasiga tegishli fototerapiya apparatining ixcham va qulay varianti. Ushbu apparatlarimizdan birinchi muolajani siz klinikamizda olasiz va bizning malakali mutaxassislarimiz sizga bu apparatdan foydalanishni to'liq tushuntirib berishadi hamda o'z uyingizda bir oy davomida ushbu apparatlardan foydalanishingiz mumkin. Dermopal apparatida UVB lampalari mavjud. Bu juda ham qulay va ishlatishga oson apparat. Tananing har qanday sohasi va bosh uchun foydalanishingiz mumkin. One Series apparatida esa UVB lampalari bilan birgalikda UVA lampalari ham mavjud va siz bu apparatdan tananing kattaroq qismlari uchun foydalanishingiz mumkin. Agar siz ushbu fototerapiya apparatlaridan o'z uyingizda foydalanishni xohlasangiz, klinikamizga murojaat qiling.